Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euro-UzB futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Navbahorga ko'chib o'tgan Nurullo To'xtasinovga xorijdan ham taklif bo'lgan. Xabaringiz bor, Bunyodkor yarim himoyachisi Nurullo To'xtasinov bir necha kun avval rasman Navbahorga ko'chib o'tdi. Bizga ma'lum bo'lishicha 24 yoshli futbolchini Birlashgan Arab Amirliklarining Al Jazeera klubi o'z safiga qo'shib olishni istagan, biroq rasmiy taklif bilan chiqmagan. Natijada kutaverib charchagan To'xtasinov Namangan jamoasiga o'tishga qaror qilgan. Eslatib o'tamiz, yarim himoyachi o'tgan mavsum 23 o'yinda maydonga tushib, 4 gol urgan hamda 5 golga assistentlik qilgan. AGMK Xurshid G'iyosov bilan 2 yillik shartnoma imzoladi. AGMK klubi yangi mavsum uchun ilk xaridni amalga oshirdi. Bu xususda klub matbuot xizmati shunday xabar beradi. Jamoamiz seleksiyasi ishlarida dastlabki transferlarni e'lon qilishni boshlaydi. Bunyodkor futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblangan hamda ushbu jamoada 7 mavsumni o'tkazgan va 2022 yildan e'tiboran erkin agentga aylangan iqtidorli hujumkor yarim himoyachi Xurshid G'iyosov AGMK futbol klubi bilan 2 yillik shartnoma imzoladi. Xurshid G'iyosov bir muddat Obod va Janubiy Koreyaning Anyang klubida ham faoliyat yuritgan. Futbolchi faoliyati davomida klub tizimidan jami 153 oyun o'tkazgan va raqiblar darvozasiga 37 gol urishga muvaffaq bo'lgan. AGMK klubi ertaga yana yangi transferlarni e'lon qiladi. Ajoyib tezkor xabar. Jaloliddin Masharipovga Turkiya chempionatidan taklif bor. O'zbekiston terma jamoasi va Saudiya Arabistonining Al-Nasr klubi yarim himoyachisi Jaloliddin Masharipov faoliyatini Turkiya chempionatida davom ettirishi mumkin. Bizga ma'lum bo'lishicha, futbolchi xizmatiga Istanbulning Başakşehir klubi jiddiy qiziqish bildirmoqda. Agar tomonlar kelishuvga erishsa, qishki transferlar vaqtida Masharipov turk klubiga ko'chib o'tishi mumkin. Avvalroq vingerga Birlashgan Arab Amirliklari va Saudiya Arabiston jamoalaridan ham takliflar borligi haqida xabarlar tarqalgandi. Ayni damda Başakşehir jamoasi chempionatda 19 turdan so'ng 33 ochko bilan 3-chi o'rinda bormoqda. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqanimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.